Bizaga katta объем da sochiqlarimiz keldi. Оптом narxda donaga tovar qidirayotgan klientlarimizga bu video aynan sizlar uchun manfaatli bo'ladi. Videomizni oxirigacha ko'ringlar va profilimizga подписка bo'lib qo'yinglar. Layk bosish esinglardan chiqmasin. Endi обзор larni boshlaymiz. To'rtta банный, to'rtta лицевой komplekt sochiqlarimiz ranglarini ko'rishinglar mumkin. Mana синий si, серый, фиолетовый, грязный розовый, mentol ranglarni 40 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi. Shunaqangi uchtali sochiq набор larimizni ranglarini ko'rishinglar mumkin, 25 dollardan. Ikkitali saunovый лицевой, razmeri 1,5ga 1 razmerda bo'lgan sochiqlarimiz 20 dollardan. Bu qatorimizda пена sochiqlarimiz, to'rtta банный, to'rtta лицевой, ranglarni qaranglar. Bularni farqi узор larida, judayam chiroyli, zo'r качество da, maza qilib ishlatasizlar. Ranglari ham, tonlari judayam chiroyli tanlangan. 60 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi. Mana bu узор lari ham bor, judayam chiroyli. Mana ornamentlari ham judayam нежный qilingan. Mana endi 18 talik sochiq набор larimizni qaranglar. Mana узор lari judayam ko'p, har xillari bor. Вышивка li oltita банный, oltita лицевой va oltita salfetkali набор larimiz, mana kapalevili har xil modellarimiz bor. Bular 55 dollardan, qizlar. Bu однотонный variantlarimiz bo'lsa, mana вышивка siz однотонный variantlarimiz, bularimizni 52 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi. Judayam ko'p расцветка lari bor. Mana и mana bu eng trendga aylangan сердечка li gullardan ham bor. Bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Объем imiz judayam katta. Va bu sochiqlarimiz bo'lsa, mana bambuk качество da. Bambuk качество, bilasizlar, yuvganinglarda qotib qolmaydi, yumshoq turadi, judayam zo'r. Oltita банный, oltita лицевой bu набор larimiz. Bu набор larimizni narxiga keladigan bo'lsak, 75 dollardan xarid qilasizlar.